ishlarimizni mana shunday maxsus apparatlari bilan holatda ko'rsatib beradi. Uzoqdan. Xo'p, barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Oybek Ashurov. Bugun do'stlar biz mana bunday uylarga travertin qilish to'g'risida sizlar bilan ozmuncha gaplashib o'tamiz va sizlarga qo'ldan kelgancha bu haqida ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz. Xo'p, videoni boshlashdan oldin albatta like bosib qo'yinglar va kanalga obuna bo'lmaganlar bo'lsa, o'sha pastdagi podpisatsiya hamda qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmaysiz degan umid. Roliklarimiz sizlarga foydasi tegayotgan bo'lsa, biz bundan juda ham xursandmiz. Qani bo'lmasa, hozir ketdik ustagalarimizdan birma-bir ma'lumot olishga harakat qilamiz. Qani ketdik bo'lmasa. Xo'p, birinchi bo'lib devorimizga travetni sachib chiqiladi mana bunday? Ha, surtib chiqiladi. Buni sachilmaydi, buni surtib chiqiladi. Yo'q, buni surtilgandan keyin bunday ustidan qo'yib beriladi. Hozir buni haligisi ekanda bu. Bu qarabdan qaraganda bu bo'rtib chiqadigan. Bo'rtib chiqiladigan fason deyiladi. Bu qaysi to'g'ri bir kolonna yopishtirganday bo'ladi burchaklarga. Bo'rtib chiqqanga o'xshab chiqadi, keyin. Uzoqdan qaraganda bo'rtib chiqqanga o'xshab. Ha, bu hali bitmayapti bu. Yo'q, bu hozir ramkasi yasaldi, keyin sepilish holatiga bu tayyor bo'ldi. Tayyor holat. Hozir bu birinchi mana maxsus skuchlarni yopishtirib chiqilgan. Maxsus skuchlar yopishtirib chiqilgan. Xo'p, endi bu buni sepkansizlar mana uni. Hop, buni sepmasdan turib и buni tagidaligi bo'lganmi, shpakilovka bo'lganmi? Kleylar tortilgan, ekslo kley berganmiz. Kleyning ustidan bir slo mana rangli travertin tortib chiqilgan. Endi buni ustiga hop ramka holatiga keltirib olamiz endi. Bu holat sepishga tayyor qilib. Hop, buni haligi devor qumshoq bo'lsa, qumshoqni ustidan qumshoqni ustiga endi u qilsa ham bo'laveradi, travert. O'ziga havola. Misol qumshoqni ustiga urib ketinglarchi, qumshoq ustiga qilsa ham bo'laveradi. Grant topga bari mahsulotlarni berilgandan so'ng yoki bo'lmasa bir kleplay bilan stenani tekkizlab, boshqa qilib akkuratni chiroyli chiqsa deydigan holat bo'lsa, kleplay tortiladi, ikkisini bir sulomi. Undan keyin travertni tortiladi. Bu ancha vaqtgacha turadi bu travertlar. Bu travertlar xudo xolosa 25 yil 30 yilgacha garantiyasi bor. O'zining holatini yo'qotmaydi. Holatini yo'qotmaydi. Quyosh, yomg'ir, qishda sovuq, qor, muzlov bo'lganda hammasiga bardosh beradi, chidaydi. Xudo xolosa travertlar yaxshi. Hozir buni bunday ramka qilibsizlar-da, buni chekkasini birinchi shu bo'rtib chiqadiganligini qilinibdi-da birinchi. Ha, hozir buni ramka holatiga kiygizib olib, endi o'lcham o'sha uchga tushishlariga qo'yiladi, nelarga qo'yib chiqamiz deymi fasonlar. Xo'p, buni ustidan keyin buni ham ustidan shu skuchlarni yopishtirib, shakl berib chiqiladi bunga. Shakl berib chiqiladi. Yaxshi. Buni sukullari ham travertin qilinadi buni. Sukullari ham endi shu mijozimizga qarab bizga desalar endi shu holatda endi hozir his qilishimiz travertin bo'ladi. Sukullar ham travertin holatida chiroyli qilib sukulni shakli chiqariladi. Endi stena bitgandan keyin oxirida sukulni qilamizda. Ha, yaxshi, buni tomoni uji bitib qolibdi-da. Ha, bitirapti hozir. Yarmini bitirilgan holati bitayapti, hali yana kamchilosi bor. Mana bu sepilishga tayyor ramka holati bu. Ha, bu ramka holati tayyor ekan. Sepilishga tayyor bu. Mana shu shaklda narigi stenani ham mana shu holatga keltiramiz. Razmirlarni qo'yib. Keyingi stenaga kelsak, mana bitta stenani yarmini bitkazdik hozir. Mana bu bitkazilgan holat. Endi buni ham ozgina kam kusti ko'rib chiqiladigan joylari bor, kamchiliklari bor, ularni to'g'rilaymiz. Endi mana oxiriga nimamiz? Kolonnamiz, stenamiz. Chiqqan holatda sveti ham mana stenadagi svetdan abdinli svet. Bu travertinni o'zini sveti bu. И bu rangli travert. Maqsad buni qilishdan maqsad bundan ajralib tursa, buni kirpichi kolonna sifatini ajratib turadi. Kolonna vazifasini bajaradi и bo'rtgan holatda ko'rsatib beradi. Uzoqdan. Mana o'sha yetigacha urib chiqayapmiz, hozir qilib chiqayapmiz. Shu kolonna endi tepalarida ham bor, o'sha tepalarini ham
qo'lni ash holatda tortib chiqamizda svetini. Mana shu rangda? Mana shu rangda. Yaxshi. Keyin buni ustidan o'zini laki bor, travertin laki. Berib beramiz, bitgandan so'ng. Bergandan keyin bu travertin ham mustahkamligini ushlaydi. Mustahkamligini. И nima deydi, quyoshda bir boshqada yorug'lik qilib turib, nima qilib yaltillatib turadi, ballistik deydi. Nima yaltiratib turadi. Lak yaltiratadi. Suv putisi ham hech narsa qilmaydi. Suv putisi ham o'sha lak o'zini holatini ushlab qoladi, travertinni holatini ushlaydi. Suvga ham, boshqa narsaga ham, hamma narsaga chidamli. Chidamli. Yaxshi. Qasini bajaradi lak. Hozir bu uni shakli ham juda chiroyli chiqibdi. Buni ham endi qo'ldan kelgancha mana shuni chiroyli qilsam chiqadi. Yaxshi. Boshqa fasonlari ham bor. Endi xudo xolasa boshqa obyektlarga tushganda ularni doira yumaloq shaklidagi fasonlari bor, ichlari kirpich bo'ladigan fasonlari bor, ichlariga gul qo'yadigan fasonlari bor. Ularni ham xudo xolasa boshqa obyektlarga tushganda bir qo'ldan kelgancha chiqarib ko'rsatib beramiz. Xudo xolasa u o'sha hali qilgan boshqa obyektdagi algilaringni ham video syomka qilib chiqarishga harakat qilamiz. Xo'p, endi buni hozir sachasizlarmi buni? Ha, endi buni hozir sepiladigan holatga tayyor keldi. Endi hozir shunga ishlovni berib sepsak. Birinchi chizib chiqilar ekan-a, birinchi? Birinchi endi liniya liniyani qilish uchun chizib chiqilar ekan-a. Aniq-aniq razmer olish uchun endi liniya qilib chizib olamiz-da biz buni. Hali uncha-muncha perikoz unaqa joylari yo'q. Ya bo'lmasa bir taxminiy unaq chizib ketilmaydi. O'sha obyektni liniya chiqarib olib metrlarda o'lchab olib talabga javob beradigan qilib endi hali liniyalarni ham standart bir xilda chiqadi keyin. Yaxshi, mana hozir mana shu yerga mana shu travertin sepilar ekan. Xo'p, mana bu tomoni mana tayyor holati. Xo'p, endi aka buni kvadrat metr nech puldan bo'lyapti? Endi bular kvadrat metri o'zimizni sharoitga qarab endi. Xo'p, o'tiradigan joylar ham bor. Endi biz asli Vodiydan, Namangandan bo'lganimiz uchun shu sharoitiga misol holatiga qarab, ham endi bir kundaroq, kachtilni shu holatiga qarab endi 25 mingdan 60 ming, 70 minggacha shu sharoitida endi fasonini chiqarib, shakl fasonlariga qarab chiqarib beriladi kvadrat metrini. Ha, kvadrat metr shunaqa bo'ladi endi. И mana bu bizda chiqarib turgan fasonlarni misol 2 kunlik oddiy travertinni mehnati bilan bu 1 kunlik travertin mehnati vaqtga yutqiziladi-da fasonini nisbatan. Bu usta haqqi hozir aytayotganimiz, ha, kvadrat metr usta haqqi. 25 mingdan 60 ming, 70 ming, 50 ming, 40 ming qanday fason shu stenaga tushirishga bog'liq o'shasi ichiladi kvadrat metriga. Mana shu fasonlar ham misol o'rtacha hisobda 40 mingdan 60 minggacha chiqarib bersa bo'laveradi. Unga qarab и uyni holatiga qarab va qaysidir uyga qanaqadir fason tushadi, ularini ham misol o'zimiz chiqaramiz. Qanaqa fason tushadi, qanaqa fason yarashadi, qaysi fason yarashmaydi. To'g'ri, uyni holatiga ham qarab fason tanlanadi. Endi mana 3D deyiladi, 3D deyiladi endi o'zimizni tilda. Bularda endi misol bir etajli uylarga qisqa-qisqa yoki misol shunaqa shakllarini chiroyli fasonda ko'rinib turadi. Endi balat uylar bo'ladigan bo'lsa, balat uylarga, ikki etajli uylarga misol mana bunaqa fasonlar tushmaydi. Vremingalarga yoki bo'lmasa shunaqa bir etajli bir uylarga qisqa endi balat emas, ixchamgina chiroyli ko'rinishni beradi. Balat uylarga endi bitta fasonda qilish kerak, bunaqa fasonlar bachkana qilib qo'yadi balat uyni. To'g'ri. Qisqa bo'ladi-yu, endi sal oddiyroq fason qilib olaylik, bosiq. Bachkana. Skromniy. Mana u e'tibor bersangiz, ana shu burchakdagi mana haligisi bo'rtib chiqib turganga o'xshaydi mana. Mana buni uzoqdan qarasangiz, xuddi o'sha haliginaqa bort chiqib turganga o'xshaydi mana, yaxshilab e'tibor bersangiz. Mana u hozir mana shu burchakdagi tayyor ekan, u tepalari hali zicha ishlov berish kerak ekan. Ozgina
Yaxshi, endi hozir travertin sach jarayonini ham ko'rsatib o'tamiz. Mana ustakalarimizni mana shunday maxsus apparatlari bor ekan, shu apparatlar yordamida hozir mana travertni sach jarayonini ham ko'rib boramiz. Buni sachib bo'lganimizdan keyin mana bunday tortib chiqilar ekan. Xo'p, mana shu holatda tortib chiqiladi tepalarini.
YouTube klasik. Ogoh bo'ling odamlar. Ogoh bo'ling odamlar. Ogoh bo'ling. Bu mana uni shakli chiqsa. Полный отточный голландин, бутты ведется. Кит сойны, труп сызу. Эка, салам юллемзе, хаза, а? Да? Америка райлай, салам юллемзе. Бек блоус, ха? Ааа.